Xabib mani maqsadim va men uchun bu divizionda eng katta xavf ekanligimni juda ham yaxshi bilaman. Manda takedownlardan himoya bor. Oyoqqa yo'naltirilgan barcha zarbalarni va parterga o'tkazish harakatini bartaraf eta olaman. Men professional kurashdan o'tganman va amerikalik kurashchilar ro'yxatida 7-o'rin edim. Mani grapplingdagi va takedownlardan himoya xususiyatlarim shunaqa bosqichdaki, hatto Xabib bu vaznda mendek jangchi bilan jang qilmagan. Xabib nokautyorlar bilan jang qilgan. Lekin hech qachon kurashchi nokautyorlarga duch kelmagan. U hech qachon men bilan uchrashmagan. Juda ham tez orada biz Xabib Nurmagomedov va Justin Gaethje'ni super jangini tomosha qilamiz. Menimcha Justin Gaethje yengil vaznning eng qattiq uruvchi jangchilaridan biri. Gaethje o'tgan jangida u bu yerda bekordan bekorga turmasligini isbotladi. U oxirgi 8 yil ichida mag'lub bo'lmagan El Kukui Tony Fergusonni mag'lub qilib, muxlislar ishonchiga kirdi va Xabib uchun katta xavfga aylandi. Qo'llardagi aql bovar qilmaydigan kuch, og'riqli low kicklar va albatta kurash Justin Gaethje'ni keng yengil vazn chempioni timsolini yaratdi. Salom do'stlar, siz bilan Dahshat MMA kanali va bugungi videoda Justin Gaethje nima sababdan Xabibni mag'lub qilishi haqida gaplashamiz. Do'stlar, agar bu videoga maksimal aktivlik bildirsangiz va bu videoda 3000 ta like yig'ilsa, xuddi shunaqa video faqat Xabib nima sababdan Justin yutish haqida video chiqaraman. Hammasi sizlarga bog'liq. Bundan tashqari yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar va bitta qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar va Dahshat armiyasi qatoriga qo'shiling. Biz bilan hech qachon zerikmaysiz. Kelinglar bu jangdagi katta xavfdan boshlaymiz. Bu Justin Gaethje'ning low kicklari. Aynan shu zarba bilan raqiblarini himoyalanish haqida o'ylashga majbur qilib, Justin o'zining juda ham ko'p janglarini yakunlagan. Justin Gaethje'ga mag'lub bo'lgan uning har bir raqibi kasalxonaga tushib, ertasi kuni yotoqdan turmagan va ko'p vaqt davomida kolyaskada yurgan. Bu Michael Johnson bilan jangida, Tony Ferguson bilan jangida bo'lgan. Hatto low kicklar qiroli bo'lgan Edson Barboza yaqin masofada Justinga bas kela olmay, masofani saqlashga majbur bo'lgandi. Bunaqa zarbalar Xabibning jangiga ancha ta'sir qilishi mumkin va Xabibga katta xavf tug'dirishi hech gap emas. Nafaqat Xabib, balki boshqa jangchilarning ham mag'lubiyatiga ta'sir qiladi. Justin Gaethje tizzani o'rta qismiga 5 marotaba urishi raqibi stoykasini o'zgartirish uchun yetarli. Agar uni oxirgi, odatdan ham ko'proq cho'zilgan Tony Ferguson bilan jangini eslasak, biz bu narsa El Kukuiga yoqmaganini va tushkunlikka tushayotganini ko'rishimiz mumkin. Va Tony har bir zarbadan keyin bir chap stoykaga, bir o'ng stoykaga o'tar edi. Esildami, jangdan keyin Tony kasalxonada o'ynayotgan videosi tarqalgandi. Bu video Justin Gaethje'ga yo'naltirilgan edi. Chunki jangdan oldin Justin Gaethje intervyusida jangdan keyin Tony Ferguson shunday ahvolga tushadiki, o'ynash tugul u hattoki yura olmaydi deb gapirgan edi. Va mana Ferguson o'ynayotgan videosi bilan Justin Gaethje'ga javob bergan. Bunday qattiq zarbalardan keyin turib o'ynab ketish Tony Ferguson haqiqatdan ham kuchli jangchi ekanligini bizga isbotlaydi. Justin Gaethje ham katta ehtimolga qarshi Xabib bilan jangini low kicklar bilan boshlaydi. Juda ham ko'p oyoq zarbalar tushiradi va masofani qisqartirib boradi. Agar Xabibga hech kim bu tarzda hujum qilmaganini hisobga olsak, unga bu narsalar katta muammoga aylanishi hech gap emas. Ikkinchi xavf bo'lsa, bu Justin Gaethje'ning udarkasi va zarbalarining kuchliligi. U o'zi isbotlagandek, uni zarbalari juda ham qattiq. Justin Gaethje o'zining o'yinini oxirgi yillarda ko'rib chiqib, ba'zi o'zgartirishlar kiritgan. Justin yengil vazndagi eng kuchli puncherga aylandi. Bu narsani biz tarixga nazar tashlab bilib olsak bo'ladi. U janglarda birinchi bo'lib raqiblarini low kicklar bilan to'ydirib olib, keyin qattiq zarbalar bilan raqiblarini nokaut qilgan. Va u Xabibning oyog'iga yetarlicha qattiq zarbalar bergandan keyin, uni qo'llari qattiq kuch bilan manzilga boradi. Xabib o'zining janglarida kam o'tkazadi va stoykada jang qilishga shoshilmaydi. Lekin bilib turganingizda, Justin Gaethje bilan stoykada o'yinlar o'ynash bu haqiqatdan ham tavakkal ish. Va Xabib Nurmagomedovda menimcha udarkada imkoniyatlar deyarli bo'lmaydi. Faqat bir sababdan, qachonki Xabib maksimal tarzda Justin Gaethje'ni raundni boshlaridanoq kurash va takedownlardan charchatib qo'ysa, chempionlik raundlarida Xabib uni stoykada yakson qilib tashlashi mumkin. Agar Justin Gaethje o'zini o'ng qo'lini Dustin Poirier 2-chi raundda Xabibga tushirgandek nobodo tushira olsa, Xabib uchun bu ayanchli voqeaga aylanadi va zarbalar ketidan zarbalar olib, Xabibning karyerasidagi 0-1ga aylanib qolishi mumkin. Uchinchi xavf bu albatta kurash va aynan kurash unda Xabibning oldingi raqiblariga nisbatan ancha yaxshi. Justin Gaethje bog'chaga borishdan oldin kurashni boshlagan. Justin shtat chempionatida 4 marotaba finalga chiqqan va 2 marotaba g'olib bo'lgan.
Keyin bo'lsa NSAA divizionida birinchi raqamli kurashchisi bo'lgan. Keyin Jesse MMA jangchilari bilan mashg'ulotlar o'tkazib, ularni yuta boshlagan. Bundan tashqari Gagey'da Olimpik chempion va zamonamizning eng zo'r kurashchilaridan biri Jordan Barroza bilan kurash tajribalari bo'lgan. Gagey uni takedownlarini to'xtatganini va u bilan teng kurash qilgani haqida juda ham ko'p gapirgan. Va eng qiziq savol shundaki, Justin qanday qilib Habibning kurashiga qarshi chiqa oladi? Bundan tashqari Justin faqat kurashchi yoki faqat udarnik emasligi bizni xursand qiladi. Chunki Habibning oldingi raqiblari aynan shular qatorida edi va ularning Porter jangini tomosha qilish men uchun juda ham qiziq bo'lar edi. Biz Justinni Porterga o'tkazmoqchi bo'lishganini ko'p ko'rganmiz. Alvarez va Poirier'ning qo'lidan bu ish kelgan. Ular Justinga takedown qilishgan, ammo ushab turisha olmagan. Justin o'zi aytgandek, Habib monster va Habibning kurashi juda ham yuqori darajada. Va aynan Justin Gagey Habibga parterda noqulaylik tug'diradigan jangchi bo'ladi. Oxirgi 4 yilning ichida Habib travmadan endi qaytgan paytida yengil vaznda o'shanda Yekvinto kurashi bilan faxrlansa bo'lardi. Hozir bo'lsa Justin Gagey shunday. Ammo oldin ham aytganimdek, Habibga qarshi kurashda Justin va Yekvintoni kurashni qo'shsa ham Habibnikiga yaqin kela olmaydi. Va Habib Nurmagomedov uchun oxirgi jiddiy xavf bu zarbalar ketma-ketligi va Justin Gageyning murabbiyi. Bu odam Justin Gageyni o'zini mehnati bilan cho'qqilarga ko'tardi. Uni har bir qirrasi ustida juda ham ko'p ishlagan murabbiy. Justin Gageyning hamma janglarini ko'rib chiqsanglar, bir narsaga guvoh bo'lasizlar. U doim hujum qiladi. Avvallari yaqin masofada zo'r edi. Hozir bo'lsa uzoq masofada ham o'zini agressiv xarakterini ko'rsatmoqda. Gagey to'xtatmasdan, charchamasdan zarbalar beradi, hujum qiladi. Low kicklar, middle kicklar, qo'llar bilan korpusga zarba. Har bir jangida oxirgi jangidek, oxirgacha ham jang qiladi. Bu narsani men uni maqtash uchun yoki Habibga bu hech nima bo'lmaydi degan maqsadda aytmayman. Bir narsaga e'tibor bergan bo'lsangiz, Habibning barcha raqiblari o'zlarini qandaydir qobiliyatlarga ishonib, uni mag'lub qilishmoqchi bo'lishgan. Poirier bitta zarbasi yaxshi tushishiga ishongan. Conor o'zini chap qo'liga ishongan. Barboza bo'lsa ikkisiga ham. Yekvinto bo'lsa o'ng qo'li, Michael Johnson bo'lsa seriyasiga. Gagey bilan bo'lsa hammasi aksincha bo'ladi. U san himoya qilmaydigan istalgan joyinga o'zini o'ta kuchli zarbasini beradi. Bu albatta sani ruhiyatingga, kardioingga juda ham katta ta'sir qiladi. Uni zarbalarini qabul qilib olgandan keyin jangga rejang esingdan chiqib, kafolatlangan tushkunlikka tushib qolasan. Agar Habib Yekvinto bilan stoykada jang qilgan bo'lsa, Conor bilan boksirovich qilgan bo'lsa, Justin bilan bu ishni qilish juda ham qiyin bo'ladi va xavfli bo'ladi. Justin Gagey'ni murabbiy Trevor Whitman keladigan bo'lsa, u juda ham mohir inson. Justin o'zi ham ko'p marotaba u bilan uchrashgani uchun Parvardigorga minnatdorchilik bildirishni aytgan. Aynan shu murabbiy Justinni oyoq bilan, qo'l bilan urishga o'rgatgan va undan haqiqiy jangovar kuchukni yasagan. Justin Gagey va uning murabbiyi 10 yildan beri hamkorlikda ishlab kelishadi va birga rivojlanishadi. Do'stlar, jang sanasi ma'lum bo'lgandan keyin men bu jang haqida batafsil video chiqaraman va hamma aspekt va faktlarni ko'rib chiqaman. Hozir bo'lsa UFC jangchilarining Habib va Gagey jangi bergan fikrlari haqida gaplashamiz. Dustin Poirier: aslini olganda qaror qilish juda ham qiyin. Men Tony va Gagey jangini ko'rdim. Gagey jangchi o'zgargan. U boshiga zarbalar olmasdan himoyani kuchaytirdi. Bu juda ham aqlli ish. Gagey mana oyog'imga shunday zarba tushirganki, men bir hafta yura olmaganman. Bu bola juda ham qattiq quradi. Bunga ishoning. Habibga keladigan bo'lsak, unga kurashda teng keladigan odam yo'q. U bilan jangimdan oldin meni e'tiborga olishmagan. Lekin meni jiu-jitsuim juda ham yuqori darajada. Lekin uning uslubiga men ta'zim qilaman. U parterdagi haqiqiy hayvon. Agar Habib mag'lub qila oladigan bitta jangchi bo'lsa, bu ham Justin Gagey bo'ladi. Bundan tashqari Michael Johnson ham bu jangga o'zining fikrini bildirdi. Habibni mag'lub qilish uchun 5 raund davomida e'tiborni yo'qotish kerak emas. Men u bilan jangimda ancha yaxshi harakat qilganman. Lekin u sizni parterga o'tqizsa, ortga yo'li yo'q. U meni karyeramdagi eng qiyin raqib bo'lgan. Justin keladigan bo'lsa sizlar bizning jangimizni ko'rganmisizlar? U meni mag'lub qilgan. Lekin u himoya haqida umuman o'ylamagan. U mendan juda ham ko'p zarbalar olgan. Uning ahvoli tang edi. Men uni nokautga borishimga ham sal qolgan. Mo'jiza tufayli u g'olib bo'ldi. Agar Habib chindan ham formada bo'ladigan bo'lsa, unga teng keladigan jangchi yo'q. Jon Jones: Habib unikal jangchi. Unga hurmatsizlik qilmoqchi emasman, lekin men hamma chempionlar bilan urushganman. Uning ro'yxatida bo'lsa notanish jangchilar ko'p. Shuning uchun har narsa bo'lishi mumkin. Birinchi mag'lubiyat ham. Aniq ayta olmayman, chunki men Justin Gageyning janglarini kuzatmayman. Eddie Alvarez: bilasizmi, Tony ham Gagey ham Habib bilan jangga yetarlicha to'g'ri kelmaydilar. Tony bo'yi baland va ozg'in, Gagey bo'lsa juda ham oddiy jangchi. Habibga mendek odam kerak. Mani jang qilish stilim, tana tuzilishim Habibga yutishimga ancha yordam beradi.
Xabib murabbiy Xavier Mendes. Hamma gap shundaki, Geji takedownlarni qaytara oladimi yo'qmi? Agar takedownlarni qaytara olmasa va stoykada qattiq zarbalar bermasa, u mag'lub bo'ladi. Agar qila olsa, parterda ham, stoykada ham Xabib uchun u juda ham katta xavf bo'ladi. Bilasizmi, men Xabib yetarlicha baholamas edim. Xabib Pariya bilan jangidan keyin unga hurmatim oshib boshladi. Uni mag'lub qilish juda ham qiyin bo'ladi. Shuning uchun agar tikish kerak bo'lganda bor pulimni Xabibga tikkan bo'lar edim. Albatta do'stlar, bu videoda mening fikrim bo'ldi va jangchilarning fikri bo'ldi. Endi bo'lsa sizning ham fikringizni kommentariyada o'qish juda ham qiziq bo'lardi. Aytganimdek, 3000 ta like yig'ilishi bilan xuddi shunday video faqat Xabib Nurmagomedov nima sababdan Justin Gaethje'ni mag'lub qilish haqida bo'ladi. E'tibor va prosmotr uchun ad dushi rahmat do'stlar, sizlar bilan Dahshat kanali bo'ldi.